Voy, mazam bo'lmayapti. Voy. Nima bo'ldi senga? Metakka mazam bo'lmayapti, больница ga olib boring. Ha, bechora kelinim, shuni больница ga olib bor, ko'rsatdim, ko'rsatmading. Tur endi o'rningdan. Yaxshiroq doktorga olib bor, ko'rsat. Bu ham birovning bolasi, tushundingmi? Отмазка qilyapti. Agar olib borsang o'lasan. Men ham kelin bo'lganman, o'lganim yo'q. Olib borasanmi, yo'qmi? Olib bor, yaxshiroq doktor topib. Olib boraymi, olib bormaymi? Oyijon, doktorimiz aytdi, Yigit. Yigit. Ya, o'shada o'shaqa borib maza qilib cho'miling, nafas oling, barchaga foydali dedi. Voy, bunday yaxshi, shunday dedimi? Ha, boringlar bo'lmasa, karbonat angidrid kislorodlardan to'yib mazza qilib nafas olinglar. Bachchaga yaxshi dedimi? Voy, muncha yaxshi, ey. Agar men siz borsam, putingni jirtaman, bola. Давай. Bilet olganmisan? Boringlar. Ey, to'xta. Qayoqqa? Ayajon, kelingiz toksikozga. Shunga limon hidi ichgisi kelib qolibdi-da. Ha, limon hisi ichkilari kelib qolibdimi? Biz ham toksikoz bo'lganmiz, ariqlardan suv ichganmiz, o'lganimiz yo'q. Olib kelingiz, Mo'min aka. Voy, kelinimning ichgisi keldimi? Ber, ber, ber. Beraymi, bermaymi, yo ariqda ichsinmi? A, bu yerda baribir men olib kelganing yo'q-ku. Meni mushukcham, meni baliqcham, menga sendan boshqa hech kim kerak emas. Tushundik. Sizga mushukcha kerak ekan, ona kerak emas. Aya, noto'g'ri tushunmang, aya. Voy, aya. Siz hujjatlimiz? Baliqchamish.